Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi akakular, YouTube ishqibozlari, chorva qo'zi ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shovondamiz, Ma'murjon akamizga. Mana shu yangi partiya barra qo'zidan kelgan ekan. Bu qo'zlarning narxi necha pul, dasagalar qanaqa, yemishlar yaxshimi? Hamma ma'lumotni akamiz o'zlaridan olib berishga harakat qilaman. Videolarni bitta oxirigacha ko'rib, yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Hurmatli obunachilar, hamma kun hayırlı bo'lsin deya. Bugun hafta kuniga seshanba, 4-aprel 2023-yil. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, hamma ma'lumotini hakamda o'zlaridan olib berishga harakat qilaman. Qani unda biz boshladik. Ma'murjon aka olmang. Qo'zni olib keldingiz. Ha. Jonivorlar ko'ringlar. Qayerdan yetib keldi ular? Zomin. Zomindan, ha? Jizzax zominidan jonivorlar ko'ringlar. Soni nechta? Hali 16 dona. 16 dona. Hammasi xo'sh qor. Hammasi xo'sh qor. Zot qanaqa bo'ladi? Zoti o'sha ulardan, hisoridan. Hisoridan zotlari. Hisori zotlardan. Dumbali qo'zlar, ha? Dumbali qo'zlar. Endi tarbiya qilib qo'ya qo'shib yuraman deganlarga qaysilarni tavsiya qilasiz? Bir ushlab ko'rsatingchi. Mana misol deylik. Mana shu qo'y ham mana. Xo'p. Bo'lingda. Mana shu qo'ylar tavsiya qilaverasiz-da. Lekin hammasi ham bo'laveradi. Yep, mana misolda hammasi ham nimada? Ha. Hammasi bir xil. Maydalar yo'q ichida, ya maydasi. Maydasi mana shu bitta mana qoshqa bor. Qaysi xil? Shuning uchun bir maydasini, eng maydasini. Eng maydasi mana. Hozir shu chiqdi, maydasi shu beradi. Ha. Ulim to'sib turmoqmi? Qaysan? Mana. Bu maydan holati yaxshigina lekin. Maydan ham holati bunaqa eblaydiganmi? Ha. Mana shu qashqaga ko'rsatib qo'yamiz mana. Mana shu qashqa eng kichinasi, ha? O, bo'ylari qanaqa chiqadi endi bular, balandliklari? Bo'ylari endi 67 sm bo'lsa. 60 plus, ha? 60 plus. 60 plus. Keyin necha kun bo'ldi bular kelganiga? Bular kelganiga mana 4-chi kun bo'ldi. Bugun 4-chi kun, ha? Yo'tal-yo'tal, ha? Xo'p. Yeb ichishi. Xo'p. Uni soja olib beraveramiz. Yeb ichishiga, yo'tallariga garantiyasi beriladi, ha? Ular hali kelgandan keyin toliqib, ha, yaramay nima bo'lib qoladi-da. Ha. O'shaning uchun bir ikki kun dam oldirib, yo'tali qanaqa ekan buni, ha, deb o'shunaqalarni tekshirib oldik. Ha, hali charchov chiqmagan. Charchov chiqmagan. Charchov chiqmagan. Qo'zining holatini ko'ringlar, jonivorlar chiroyligini. Bu yoqqa bir o'tkazingchi. Jonivorlar sifatini ko'ringlar. Bular bitta odam olib bosa maza qiladi-ya bularni. Boru. Bundan bag'iga qo'zlar o'zgaraveradi, kunlar siyapti. Keli bo'lganmatta. Ha. Ko'tarasiga olinmoqan, katta chiqib olinmoqan. Men o'zim ularni nimasini terib oldim. Ichidan eng zo'rlarini saralab terib olingan, ha? Bu yoqqa haydading bu yoqqa. Jonnullar ko'ringlar. Yanaqa jami maydasi ham yo'q. Bir dona ana shu qashqa eng kichik bor ekan, lekin u kichikni ayblaydigan emas. Holati yaxshi. Ha. Bal, mana shu yerga chiqib qo'ying tepaga. Jonnullar ko'ringlar. Ma'murjoniga bular necha pul beramiz endi bir joyga bo'lsa hammasi sotadigan narxingiz. Endi buni yopishtirib aytingchi. Yopishtirib aytish. Tanlab olaman desalar. Hop, tanlab olinglar, hop. 2200 qilib beraman. 2200. Chunki hamma zo'rini olaman deydi, hamma zo'rini tanlab oladi. Ko'tarasiga olaman desa 2 milliondan tushib beraveradi. 2 milliondan tushib beriladi, optimga. Optim bo'lsa 2 milliondan tushib beriladi. 2 million. Ha, yo'l qo'yib beriladi. Ha. O'zi 16 dona xolos. 16 dona. Agar hammasini olaman deganga 2 milliondan tushib beriladi, ha? Qashqa 70% quloqi butun ta bular. 70% quloqlari butun. Endi o'zingiz tanlab bersangiz-chi, 4ta 5ta. 4ta 5ta tanlab bersak, endi o'sha 2200 da. 2200, ha? Yo'l qo'yib beramiz. Optim yarzon, ha? Ha, optim yarzon. Qo'yib beraveramiz. Dastaga qayergacha? Ha? Dastaga qayergacha dastagiz? Dastaga endi mana vodiyni ichiga bo'lsa, ha? Xo'p. Beraveramiz. Vodiy bo'ylab bo'lsa qabillar uzoqroq joylarga kelishadi, ha? Uzoqroq joylarga endi biz hali yangimizda unaqa tushunmaymiz. Voy akamiz yangilar xudo xohlasa endi qo'zlarni olib kelaveringlar. Ha. Xudo xohlasa. Tagi o'rni bor-da. Tagi o'rni bor hali. Cho'chiganimda ozroq olib keldim. Ha. Xudo xohlasa bular tugab olsa yana olib kelamiz yangi partiya. Saralab olinaveradi. Saralab zo'rlanib terib olib kelibdilar o'zlari. Hop, endi bir nomerni aytib yuboringchi. 93-lik. 93-lik. 496 4598 4598 Telegram, WhatsApplar bor. Telegram bor, WhatsAppim yo'q hali. Telegram bor, WhatsApp yo'q, ha? Telegram bor, WhatsApp yo'q. WhatsApp ochmaganman. Xudo xohlasa 2 milliondan tushib beriladi, ha? 2 milliondan tushib beraman hammasiga. Optim yo'qsa hammasiga, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Son 16 dona 2 milliondan tushib beraman deyaptilar. Albatta dastaga ham vodiy bo'ylab o'zlaridan uzoqroq joydan bo'lsa kelishlar ekan. Shu hurmatli obunachilar, bitta like'larni gumburlatib qarshilatib bosib turamiz.
Şaşlarımız kozda dolarını alamayın diye de basıyor. İkiden ayın ömür gelip kaç kodamız. Kim bir dolarda görüşünce sağ olun. Selamat olun.